Avvalambor musofirda ishlab, bolam chaqam deb yurganlarga hech qachon bunaqangi musibat tushmasin boshiga. Avvalambor rahmat hammalaringizga, mana sizlarning ancha sabab bo'llaringiz, ancha sizlarga ham yordamlaringiz orqali mana kecha borib keldik. Dori-darmon olib keldik, xudoga shukr, rahmat degan addushi, rahmat. Bu oyog'i dedi, ozib ketayotgani, rangi o'zgarayotgani sababi dedi. Vitamin yetishmayapti, qandaydir moddalar yetishmayapti dedi. Hakam shu yerda qiziqib so'radi operatsiyasiga, dedi, gedeti necha pulga ketishi mumkin dedi. Vrach endi u operatsiya qilib yurgan katta vrach ekan. Narxini eshitganimizdan keyin mayli mayli dedikdan u napravlenna berdi, mana aka napravlennasini olib aptekasiga bordik. Albatta o'zimga qasam ichdim, inshaalloh yaxshi bo'lib ketsa men ham ta'tilni yordam beraman. Mana shunaqa saxovat pesha odam bo'laman deb inshaalloh yuragimni tuyganman aka. To'g'risida nasib bo'lsa. Sizlardan yana iltimos qilib qolamiz. Mana shu yigitni ayni ishlaydigan vaqtda yosh bir to'y qilaman, uy joy qilaman degan vaqtda to'shakda yotibdi. Sizlarning yordamlaringizga muhtoj bo'lib. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, aziz aka uka opa singillar, musofirda yurgan barcha vatandoshlar. Sizlar bilan Kamina Alisher. Bugungi videomiz Isoq ukamiz haqida bo'ladi. Ya'ni kecha ham video chiqardim, undan oldin ham video chiqardim. Shu Isoq ukamizga qo'ldan kelgancha yordam bermoqdamiz. Albatta sizlarning yordamlaringiz bilan. Hozir videoni oxirigacha ko'ringizlar. Isoq ukamizni ko'rishga o'zimda shogirdim, adashim borib video olgan ekan. Hozir shu videoda hammasini eshitasizlar, ko'rasizlar. Albatta qo'ldan kelgancha yordam qilingizlar. Mana shu videoni kengroq tarqatishda ham o'z hissalaringizni qo'shingizlar. 100 rubl bo'ladimi, 50 rubl bo'ladimi, 10 rubl bo'ladimi? Shu videoni kengroq tarqatasizlarmi? Xullas, qo'llaringizdan kelgancha yordam qilingizlar. Mana shu ukamizni oilasi bag'riga, vatanimizga kuzatib borishda o'z hissalaringizni qo'shishlaringizni so'rab qolaman. Ukamiz hozir yaxshilab tushuntirib bergan, kecha bolnitsaga borgan, xullas puli hammasi haqida sizlar eshitasizlar. Videoni ko'rishda davom etingizlar. Albatta kengroq tarqatish uchun bitta like-laringizni bosib qo'yishlaringizni iltimos qilaman. Kanalda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Sizlarga kanalimda yordam videosi, kompyuter haqida videolar va narx-navo videolar haqida to'liq ma'lumot berib boraveraman. Unda do'stlar, videoni kuzatamiz va mana shu ukamizni inshaalloh oyoqqa turg'izib olishga o'z hissamizni qo'shaylik. Albatta 1 so'm bersangiz ham, 10 so'm bersangiz ham Alloh sizlarni qo'llaydi. Albatta hech kim kasal bo'lmasin. Ukamizni oyog'i jiddiy shikastlangan, shuning uchun bu oyoqni asrab qolish uchun operatsiya kerak. Be'tibor bo'lmaysizlar degan umiddaman. Unda videoni ko'rasizlar. Videoni kuzatamiz. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Mana yana Isoq ukamizni kvartirasidamiz. Avvalambor shu ukamizni sog'lig'iga be'tibor bo'lmay, imkon darajasida yordam qilgan aka-ukalarimizga yana bir marta rahmat deb qolaman. Kecha ukamiz shu o'zining sog'lig'i uchun shu harakatida doktorga borib uchrashgan, vrachga borgan. Buni natijasida nimalar bo'lgan? Hozir o'zidan eshitamiz. Keyin suhbatimizni davom etkazamiz. Assalomu alaykum. Aziz akokalar, opalar, singillarim. Hammalaringizga avvalambor assalomu alaykum. Men kecha o'sha operatsiya qiladigan, ya'ni meni nevrolog vrachni oldiga bordim. Nevrolog vrachni oldiga bordik. O'chiratda turdik, o'chiratdan o'tib kabinetiga chaqirdik, keyin kabinetiga kirdik. Nevrolog oyog'imni tekshirdi. Qo'llari bilan ushlab ko'rib, aytdi, "Men his qilyapman." Dedim, "Xudoga shukr, his qilyapman." Xarosho dedi, keyin mana MRT-ga tushgan yaqinda diskimni kam ber dedi. Kam berdim, u kompyuterga qo'yib ko'rdi. Ha dedi. Men tushundim dedi, seni oyog'ing ichida nima vaziyat, nima bo'layotganini dedi. Endi ukam dedi, operatsiya qilishga kerak bo'ladigan bo'lsa deyapti, avvalambor deyapti. Biz seni proverka qilishimiz kerak, bir hafta pashta 10 kun bizni bansamiz, yotib davolanishing kerak, pulimiz, men seni
davlenayni, hamma narsangni o'lchashim kerak, ko'rishim kerak, shtobi sen operatsiya tayyorlashimiz kerak dedi. Esta tayyor bo'lsang dedi. Keyin men aytdim, oldin akam ham bor, akam ham aytdi, biz hozir tayyor emasmiz. Bunday deb vrach bilan gaplashdi. Keyin vrach aytdi, unda bo'lsa dedi, qachon tayyor bo'lsalaring kelasizlar dedi. Paka shto dedi, sizlar dedi, bu oyog'i dedi ozib ketayotgani, rangi o'zgarayotgani sababi dedi. Vitamin yetişmeyapti, qandaydir moddalar yetişmeyapti dedi. O'shaning uchun dedi, bu bolaga dedi, siqilish, o'ylash, bunaqa nagruzka qilish umuman mumkin emas. Paka shto manaka tabletkalarni yozib berdi, manaka tabletkalar hammasini yozib berdi. Biz borib, ana shu ko'rib turganingizda hammasini oldik. Bu pomagat qilar ekan, nimaga pomagat yordam qilar ekan bu dorilari? Doktorda vrach aytishi bo'yicha bu oyog'ini o'zini formasida ushlab turar ekan. Endi misol uchun bir oydan keyin operatsiyaga pul yig'iladimi, ikki oydan keyin operatsiyaga pul yig'iladimi, o'shangacha men doktor aytadi, o'shangacha bu просто senga yordam, bu oyog'ingni bunitirlar, tomirlarni hammasini o'zini anovsi holida ushlab turish uchun o'zgarib naborat edi. Qisib ketavermasligi uchun, ozib ketmasligi uchun, agarcha bunaqalar ishlamay, ichmay, boshqa qilmay ozib ketaversa keyin vaqt o'tgan sari o'zingga qiyin bo'ladi, narxi ham ko'tariladi, operatsiyasi ham qiyin bo'ladi deb shunaqa bizga tavsiya bildirdi. Keyin akam shu yerda qiziqib so'radi operatsiyasiga, dedi, gedetdan necha pullar ketishi mumkin dedi. Vrach endi u operatsiyani qilib yurgan katta vrach ekan, aytishi bo'yicha 100 mingdan 150 ming rublgacha pul ketadi. 100 ming, 100 ming rubldan 150 ming rublgacha ketadi ketadi dedi. U ham plus minus bilan aytdi, vrachingizdan. Endi u ham shu yotishingiz, davolanishingiz, palata yotish, hammasini shu obshi qilib aytdim deb o'ylayapman. Yana ham bilmadim. Lipa operatsiyani o'ziga shuncha pul so'radi. Tushdim, biz ham bilmay qoldik. Narxini eshitganimizdan keyin mayli mayli dedikdan u na problemni berdi, mana aka na problemni olib aptekasiga bordik. Bu maxsus apteka ekan, fermentni hammasi mana aka shu pashti mana aka bir marta oldik 2938 rubl, keyin oldik 9252 rublga pashti 13 ming qanchami 12 ming qanchaga mana shu ko'rib turgan tabletkalaringizni olib keldim mana aka. Xudo xolosa bugun ertalabdan boshlab lichenani o'sha ichyapman, yeydigani bor ekan yeyapman, ovqat bilan yeydigani bor ekan ishqib doktor aytganday qilib bugun ertalabdan boshladim aka ichishni. Endi xudo xohlasa shu aziz shu akalar, ukalar, opalar, singillar, meni tanigan barcha akalarim, ukalarim, avvalambor hammalaringizga rahmat, shuncha yordam berganlaringizga. Avvalambor endi xudo buyog'ini endi yana bir qo'llab quvvatlasalaringiz, inshaalloh men ham yaxshi bo'lib ketsam. Xudo xohlasa men ham shu shunaqa nochor, bir mana shunaqa muhtoj, mana shunaqa bemorlarga xudo xohlasa men ham albatta o'zimga qasam ichdim, inshaalloh yaxshi bo'lib ketsam men ham sizlarga yordam beraman, mana shunaqa saxovat pesha odam bo'laman deb inshaalloh yuragimni tuyganman. To'g'risida nasib bo'lsa samigilam yaxshi bo'lib ketsam, hozir o'ylasam ham o'tirsam ham tursam ham xayolim shu aka. To'g'risida o'zimni o'tgan o'zim bilaman. Avvalambor rahmat hammalaringizga, mana sizlarning ancha sabab bo'llaringiz, ancha sizlarga ham yordamlaringiz orqali mana kecha borib keldik, dori darmon olib keldik, xudoga shukur. Rahmat ekan addusha, rahmat. Hurmatli kuzatuvchilar, mana eshitdingiz hammasini. Avvalambor musofirda ishlab bolam chaqam deb yurganlarga hech qachon bunaqangi musibat tushmasin boshiga. Endi hozir bizni salgina o'ylantiradigan narsa bu operatsiyaga qancha pul ketishligi edi. Mana 100 mingdan 150 minggacha deyapti. Kecha shunday degan ekan. Endi 100 ming degani yolg'on, chunki doktorga ishga tushgan odamni o'zlaringiz bilasizlar, hech qachon kam pul bilan ishimiz bitmagan, hech qachon. 150 ming ketishi mening fikrim, endi ketishi aniq. Meni fikrimcha, yana ham bilmadim. Yana ham bunday begona joylarda sizlardan yana iltimos qilib qolamiz. Mana shu yigitni ayni ishlaydigan vaqtda, yosh bir to'y qilaman, uy joy qilaman degan vaqtda to'shakda yotibdi, sizlarni yordamlaringizga muhtoj bo'lib. Shu yigitni sog'lig'i uchun yana 50 rubldan yordam qilingizlar. Sizlardan
Şu yigit için bir iltimos qilaman. 50 rubldan yordam qilsak, bu yigitni mana shu to'shakdan, mana shu hassada suyanib yurishdan biz qutqargan bo'lamiz. Sizlarning yordamlaringizni kutib qolaman. Bizi kanalimizdan uzoqlashmang. Xudo nasib qilgan bo'lsa, bu yigitni oyog'ida o'zi yurib bemalol tirikchilik uchun yetadigan mablag' topadigan kuch-quvvatga ega bo'ladi degan bo'lishlik uchun harakat qilamiz. Kanaldan uzoqlashmang, kuzatib boring. İmkan kadar yordamingizni ayamang. E'tiborlaringiz uchun rahmat.